Assalamu alaykum Dilshod aka, sizni onlayn intervyu dasturida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi kunda bokschilarimiz karantin jarayonini qanday o'tkazishyapti? Umuman nimalar bilan ular band va qanchalik aloqa o'rnatilgan ular bilan? Assalomu alaykum. Hozir kunda karantin davrida bokschilarimiz mashg'ulotlarini davom ettirishmoqda. O'zingizlar xabaringizlar bor, bu har kun demak murabbiylar va federatsiya rahbariyati tomonidan demak nazoratga olingan, bir necha marta onlayn efirga ham uzatildi. Demak, bokschilarimizga murabbiylar tomonidan har kunga bajariladigan yuklamalar o'z vaqtida yetkazilib turibdi. Shaxsan siz o'zingiz shifokor sifatida ularning holidan xabar olib boryapsizmi? O'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki internet orqali kuzatib boryapsizmi ularni salomatligi haqida? Nimalar deya olasiz? Albatta, albatta. Bu hamma mashg'ulot jarayoni bizda ham demak tahlil qilinmoqda. Shu federatsiya shifokorlari tomonidan, ya'ni men va hamkasbim Komiljon Rasulov va Xurshid Mirgayev tomonidan va albatta endi biz to'g'ridan-to'g'ri muloqotga chiqqanimizda, demak, onlayn demak efirda bilasizki, bir necha demak efir vaqtida 1-2 kishi baravar gaplashsa, demak, tushunarsiz bo'lib qoladi. Shuning uchun bizlarning asosiy maslahatimiz demak mashg'ulotdan oldin yoki mashg'ulotdan keyin amalga oshirilmoqda. Va albatta har bir bokschi bu olimpiada yo'llanmasi olgan bokschi bo'ladimi yoki birinchi raqamli, ikkinchi raqamli bokschi bo'ladimi? Har bittasiga demak individual yondashuv orqali demak maslahat berib bormoqda biz. Tushunarli. Ijtimoiy tarmoqlarda bokschilarimizning aksariyati mashg'ulot jarayonida dzyudo va sambo sport turlari bilan ham shug'ullanayotganini ko'rmoqdamiz. Buning ularga qanday foydasi bor? Demak, biz bilamizki, professional sportda markazlashgan holatda o'quv yig'in mashg'ulot o'tkazilganda murabbiy va shifokor tomonidan berilayotgan yuklamalar 100% demak nazoratda bo'ladi. Hozirgi kunda bu narsani 100% amalga oshirish iloji bo'lmagan uchun hozirgi kundagi mashg'ulotlar jarayoniga biz boshqa sport turlari, ya'ni judo, futbol, basketbol sport turlaridan elementlar qo'shib mashg'ulot olib bormoqdamiz. Buning asosiy vazifasi bolalarni jismoniy holatini professional sportchida bo'lishi kerak bo'lgan jismoniy holatda ushlab turish. Lekin bu maqsadli emas. Bu sharoitdan kelib chiqqan holatda. Demak, bu faqat sportchilarni tonusda ushlashga imkon beradi, shundaymi? Albatta, albatta, shu yurak qon tomir tizimi, nafas olish tizimi va harakat tayanch tizimining tonusini professional sportchiga xos darajada ushlab turishin qilinayotgan amaliyotni bir ko'rinishi hisoblanadi. Dilshod aka, dopingga qarshi kurash borasida federatsiyada qanday ishlar olib borilmoqda? Umuman bokschilarimizning farmakologik ta'minoti haqida aytib bersangiz. Mana hozir biz bilamizki, Milliy Olimpiya qo'mitasi tomonidan boks federatsiyasi bilan juda ham keng va chuqur aloqalar o'rnatilgan. Oxirgi 4 yilni agar tahlil qiladigan bo'lsak, federatsiyamiz tomonidan dori vositalariga biologik faol qo'shimchalarga hech qanday muammo yo'q. Taqchillik kuzatilmayapti. Bu esa o'z o'rnida bokschilarimiz tomonidan qilinayotgan natijalarni isboti hisoblanadi. Hozirgi kun kelib, hozirgi sharoitda bokschilarimiz farmakologik dori vositalari bilan ta'minlanmagan. Buni aniq va lo'nda sabablari bor. Sababi bevosita nazorat bo'lmaganligi uchun. Lekin bunga qaramasdan bokschilarimizda vrach nazoratsiz qabul qilish mumkin bo'lgan dori guruhlari bor. Vitamin guruhlari. Ana shular tavsiya orqali demak dozirovkasi, ichish tartibiga qat'iy rioya qilingan holatda qabul qilinmoqda. Doping masalasiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda demak 2020 yil birinchi chorak uchun 2 marta seminar o'tkazdik. Barcha yosh toifasidagi sportchilar bilan. Faqat asosiy tarkib emas, yoshlar, o'smirlar va ayollar terma jamoasi bilan. Endi xudo xolasa yaxshi kunlar karantin tugab, o'quv yig'inlar mashg'ulot boshlanganda O'zbekiston Milliy antidoping agentligi bilan birga hamkorlikda va Milliy Olimpiya qo'mitasi qoshidagi Respublika ilmiy tibbiyot sport amaliyot markazi bilan birga seminar tashkil etish rejalashtirilgan. Va bu albatta shu dopingga qarshi kurashdagi, demak, boks federatsiyasining faoliyatlaridan bir ko'rinishi hisoblanadi. Rahmat. Dilshod aka, endi tushungan bo'lsam, o'sha bokschilar odatiy holatda, endi men karantinni nazarda tutmayapman, odatiy holatda ichayotgan har bir
doğru vasıtası, her bir vitamini siz ne, mesela federasyonun baş şifakarı, kola verirse başka şifakarlarının katli nazaratı ostida keçedi, şun değil mi? Elbette, elbette. Hiç kaysi doğru vasıtası federasyonun ruhatını otken şifakardan taşkarı verilmeydi. Ve elbette, malum bir cereyonda bollarını yaşap durgen joyda, malum bir sebeplerine göre doğru vasıtası kabul kılış gerek olsa, ular şifakarı uçuraydı. Tekşirişlerden otkenden kegin tavsiyeler verildi. Ve yazılgan doğru darmonlar bizge yok ki demek ilmi ameliyat merkezdeki şifokorlar orkali nazoratda ushlab turiladi ve mümkün yok ki mümkün emasligi haqida to'liq ma'lumot beriladi. Endi sizni yaxshi bilamiz, nafaqat O'zbekistonda, balki Osiyoda o'sha tibbiyot komissiyasining raisi hisoblanasiz. Xalqaro boks assotsiatsiyasi, ya'ni AIBA'da ham bevosita o'sha tibbiyot komissiyasining a'zosisiz. Umuman olganda Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi va AIBA o'rtasidagi kelishmovchiliklar yaqin orada o'z ishiga, o'z iziga tushishiga ishonsa bo'ladimi? Albatta, albatta. Biz har doim faqat bu harakatlarni ijobiy tomondan hal bo'lishiga tarafdorimiz. Hozirgi olib borilayotgan, demak, har bir amaliy ishlar AIBA bilan Milliy Olimpiya Butunjahon Olimpiya Qo'mitasi bilan olib o'tgan ishlar tez kunlarda albatta o'z natijasini beradi deb o'ylaymiz va albatta xuddi oldingi yillarga o'xshab AIBA bu tizginni o'z qo'liga oladi va boks olamidagi yangi islohotlarni kirgizadi va o'ylaymizki boks sport turi ham xuddi oldingidek o'zining shaffofligini saqlab qolgan holatda yuqori saviyadagi bir xalqaro federatsiya bo'ladigan umiddamiz. Shifokor ham xuddi referi kabi jangni his qilish kerak. Shunday emasmi? Agar jangda vaziyat og'ir bo'lib tursa-yu, hakam bellashuvni to'xtatmayotgan payt shifokorning aralashuvi qanchalik o'rinli? Zafar, mana ko'pdan beri siz ham sport sohasida yurganligingizni yana bir bora isbotlab berdingiz. Albatta. Jang davomida jangni baholash bu hakamlarga. Lekin jang davomida shunday holatlar bo'ladiki, bu kishi tomonidan zarba o'tkazib yuborilishi. Oddiy qilib aytganda, tikka turish holatidagi nokaut tushunchasi bor. Hammaga tushunarli bo'lishi uchun ruschada takrorlayman. Demak, stoyachi nokaut. Mana shu holatlar boksda ko'p kuzatiladi. Buni o'zi ham juda ko'p guvoh bo'lgansiz. Mana shu holatlarni referi ko'rmay qolishi mumkin. AIBA qonun qoidalariga binoan, agar bir bokschi ikkinchi bokschi tomonidan bosh qismiga kuchli zarbalar o'tkazib yuborsa va buni referi ko'rmay qolsa, ring shifokori buni supervizorga yetib, jang to'xtatish huquqiga ega. Bu amaliyotda juda ham ko'p qo'llaniladi. Bu oxirgi marta isbot bilan keltiradigan bo'lsak, demak, bu oxirgi marta Iordaniyada o'tkazilgan Osiyo Olimpiya kvalifikatsiyasi musobaqasida bir marta kuzatildi bu holat yarim finalda. Bu vaqtda referi va yon hakamlar buni ko'rmay qolishdi. Shifokorni, demak, belgisi bilan jang vaqtdan oldin to'xtatildi. Tushunarli. Endi tajribali sport shifokori bo'lish uchun o'z ustida qanday ishlash kerak aslida? Biz bilgan tor doiradagi va boshqa shifokorlardan farqi nimada? Sport shifokorining. Sport shifokori eng qiyin masala mana shunda-da. Sport shifokorini o'z vaqtida yonida maslahat beruvchi, yuqori turuvchi, demak, ustozi yonida bo'lmaydi. Mana shuning uchun ham ertayu kech izlanishga to'g'ri keladi. Va undan tashqari sport shifokori bo'laman degan har bir inson o'zi tanlagan sport sohasini juda ham tushunib yetish kerak. Chuqur tushunib yetish kerak. Va bularning orasida u yoqdan bu yoqqa sakramasdan aniq bir yo'nalishda shu biz bilgan o'yin turlari, jang turlari, suv turlari yoki ommaviy turlarni aniqlab olib, o'zi qiziqqan va o'zining ruhiy holatidan kelib chiqqan holatda sport turini tanlash kerak. Va albatta va eng asosiy omil bu, agar biron bir tushunmovchilik yoki demak savol tug'iladigan bo'lsa, uyalmasdan albatta o'zidan oldin malakasi yuqori bo'lgan yoki undan ko'proq ishlayotgan shifokor bilan uyalmasdan maslahatlashish kerak. Bu meni o'zimni o'tkazgan maktabim, meni o'zimni, demak, ustozim bilan amalga oshirgan ishimizdan kelib chiqqan holatda bu narsani aytmoqchiman.
Yaxşı, endi məsələnin ikinci tamamı Dilşad aka. Yurtimizdə mələkəli sport şifokorlarının yetişişi üçün nimələrə əhəmiyyət veriş kerak? Bu barədə məmləkətimizdə sport tibbiyotunun salohiyyəti qanday? Sport tibbiyoti oxirgi etilik 4 yılda katta o'zgarishlarga yuz tutdi. Bulardan bitta misol qilib oladigan bo'lsak, barcha Olimpiya sport turlari federatsiyalari shifokor bilan ta'minlandi. Undan tashqari, yana bir isbotini keltiradigan bo'lsak, aytib o'tishimiz mumkin O'zbekiston boks federatsiyasi 3 ta shifokor faoliyat yuritmoqda. Gimnastika federatsiyasi 3 ta shifokor. Demak, Erkin va Yunon Rum ayollar kurashi sport federatsiyasi 4 ta shifokor. Mana bu oldinga qo'yilgan qadamni bir ko'rinishi. İkinci tomoni bu shifokorlarni qiziqtira olish. Demak, ularni moddiy rag'batlantirish, ularni jamoa bilan birga musobaqalarga olib chiqish va u yerda amaliy mashg'ulotlarni chet ellik shifokorlar bilan birga amalga oshirish. Mana bu narsa hozirgi kunda demak, malaka oshirishda katta ahamiyatga ega. Endi bevosita O'zbekistonda yosh kadrlarni tayyorlashga mana aytaylik Toshkent tibbiyot akademiyasi va albatta Milliy Olimpiya qo'mita qoshidagi sport tibbiyoti ilmiy amaliy markazida maxsus kurslarni tashkil etish. O'z-o'zidan faqat amaliyot bilan shug'ullanganni hech qanday foydasi yo'q. Oldin demak, teoriya o'tkaziladi va teoretik mashg'ulotlardan keyin amaliyotga o'tish masalaga muvofiq. Sportchilarni koronavirusdan himoyalash, saqlash uchun asosan nimalarga e'tibor qaratish kerak va ushbu virusning boshqa yashirin alomatlari ham chiqishi mumkinmi? Hozirgi kunda bu kasallik yer yuzida birinchi marta aniqlanganligi uchun biz aniq bir choralarni mana o'zimiz hammamiz bilamiz, birinchi kunlarida belgilay olmadik. Hozirgi kun kelib aniq amaliy choralar amalga oshirilmoqda. Sportchilar ham xuddi shu davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan karantin demak, masalasiga 100% amal qilishlari shart. Bu birinchi va eng asosiy talab. Ikkinchisi, federatsiya va Milliy Olimpiya qo'mitasi tomonidan o'tkazilayotgan shu onlayn mashg'ulotlarni va shaxsiy individual mashg'ulotlarni to'xtatmaslik. Uchinchisi, bevosita federatsiya shifokorlari bilan birga doimiy muloqotda bo'lish. To'rtinchisi, yana bu shu umumiy karantin choralaridan biri, odamlar ko'p turgan joyda yig'ilishdan, ko'chaga sababsiz chiqishdan, ma'lum bir vaqtda, demak, mana hozirgi kunda avtomobil bilan ko'chaga chiqish mumkin, iloji boricha agar muhtojlik sezilmasa, bu narsani ham amalga oshirmaslikni, demak, tavsiya qilib qolaman. Albatta, bu kasallikni, demak, biz bilmagan, demak, burchaklari, demak, ko'rinishlari hali kelib chiqishi mumkin. Bu narsani oldindan hech kim, demak, aytib bera olmaydi. Shuning uchun eng asosiy masala harorat, umumiy tanani, demak, holati, demak, bevosita nazorat qilinadi. Mana hozirgi kunda ham har kuni, demak, biz hisobot beramiz ilmiy amaliy markaziga va birinchi belgilar chiqqanda, demak, shifokorlarga murojaat qilish. Dilshod aka, yaxshi ma'lumki, o'sha 2016 yilgi Rio Olimpiadasida O'zbekiston terma jamoasi umum jamoa hisobida birinchi o'rinni egalladi, tarixda birinchi marotaba va o'shandan buyon bokschilarimiz birorta musobaqa yo'qki, u yerda birinchilikni qo'lga kiritmagan bo'lsalar. Dastlab Osiyo chempionati o'yinlari, mana o'tgan yil Yekaterinburgdagi jahon chempionatida ham birinchi bo'lishdi hamyurtlarimiz. Demak, o'zbek bokschilari dunyoda birinchi raqamli terma jamoaga aylanishida bevosita sizning ham ulkan hissangiz bor. Biz yaxshi bilamiz, siz bevosita bokschilarga o'z vaqtida muolajalar ko'rsatib, ularga kerakli tavsiyalar berib, zarur vitaminlar bilan ta'minlab borishingiz natijasida bokschilarimiz kuchiga kuch qo'shildi, g'ayratiga g'ayrat qo'shildi va ular ana butun dunyoni larzaga solishmoqda. Ana shu yo'lda sizga va jamoangizga kuch-quvvat, omad va zafarlar tilab qolamiz. Bizga hali ko'plab chempionlar yetishtirib berishingizdan umidvorim. Shunday ekan, bu borada omad va zafarlar sizlarga yor bo'lsin. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Sizlarga ham katta rahmat, ishingizga rivoj. Sog' bo'ling.